O'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligining bergan ma'lumotlarga ko'ra, respublikamizda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq holatlarning umumiy soni 2075 tani tashkil etmoqda. Bugun yana 79 kishi kasallikdan butkul xalos bo'ldi va sog'ayganlar 1212 kishiga yetdi. Virus shu kunga qadar 9 kishini hayotdan olib ketgan. 854 nafar bemor davolanishni davom ettirmoqda. 82 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantin muddatlarini o'tayapti va ular tibbiy nazorat ostiga olingan. Sog'liqni saqlash vazirligini taqdim etgan ma'lumotiga ko'ra, hozirgi paytga kelib respublika bo'yicha bemorlarimizning 10 nafarining ahvoli og'ir, 2 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Hurmatli yurtdoshlar, respublikada karantin tadbirlari davom etyapti. Karantin tadbirlariga rioya qilishdan o'zingiz ko'proq manfaatdor ekanligingizni unutmang. Berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalaning, ularni zinhor suiiste'mol qilmang. Mabodo kasallikni biron bir belgisi paydo bo'ladigan bo'lsa, shu zahoti tibbiyot xodimlariga murojaat qiling. Nechog'lik tibbiyot xodimiga murojaatni erta qilsangiz, shunchalik atrofdagilarga kasallik yuqib qolishdan saqlagan bo'lasiz. Garchi vaziyat ijobiy tomonga o'zgarayotgan bo'lsa-da, pandemiyaga qarshi kurash bir lahza ham to'xtatilmadi. Bu avvalo odamlarimiz, aholimizning sog'lig'i, hayoti bilan bog'liq o'ta muhim masala. Shunday ekan, hozirgi epidemiologik vaziyatda har birimiz kundalik yumushlarimizni xavfsizlik va sanitariya qoidalariga to'la amal qilgan holda davom ettirishimiz zarur bo'ladi.